Ibrisimiz ish faoliyatimiz Isuzu Ibris tayyor. Yevropadan 600 ming yurgan shu Mercedes Actros'imiz. Birinchi ochilishi. Buni shopir ko'p haydagan. Qanday erishdingiz bunday darajaga? Yomon erishdik-ku. 600 ming haydagan, O'zbekistonga girizib ochmang. A bu Mercedes Euro 5 da haydalmaydi unda tfini. 2020'da kelgan mashin 103 1845. Mana shunday desa, buni sababini aytaymi? Buni ataysi ajoyib shopir edi, Tayir aka. Shu zo'r tarbiya bergan, shuncha haydagan buni. Qarshi baklarning ichini ham siyirib turamiz. Tozalab. Ikki reysdan bakini полный tozalab, takana bilan чистка etib, original filtrlarni qo'yib haydagan. Shuning uchun yurgan bu mashina. Qo'ldan umuman saralki solmagan. Saralkini ham eng qimmat заправка dan soladi. Yana injektorlar Solamiz qozoqda только. Ochib yurayotamiz endi. 1 million 100 yurgan mashina. Injektorlari ochilmaydi. Gap yo'q. Shofyorga 100% bog'liqmi, bog'liq emasmi? Kommentariya yozib beringlar.